Eyo, assalomu alaykum. Bugun Westerosda Targaryenlarni salkam 300 yillik boshqaruvga zamin yaratgan Aegon Targaryen istilosi haqida gaplashamiz. Boshladik bo'lmasa. Gap shundaki, Valeriya halokatidan 12 yil avval Targaryenlar Essesni Valeriya hududini tark etib, Westerosdagi Dragonstone, ya'ni Ajdarho qoyasiga ko'chib o'tishadi. Sababi tushlar o'ngidan kelishi bilan tanilgan Daenerys Targaryen Valeriyani halokati haqida tush ko'radi va buni oilasiga aytadi. Otasi unga ishonib, Targaryenlar 5 ta ajdarho bilan Westerosga kelib joylashishadi va 100 yildan oshiqroq Ajdarho qoyada yashashadi. Bu davrda Targaryenlar bilan birga kelgan 5 ta ajdarhoning 4 tasi har xil sabablar bilan o'ladi. Yagona tirik qolgan ajdarho bu Qora dahshat nomini olgan Balerion ajdarhosi edi. Oradan ma'lum vaqt o'tib esa ikkita ajdarho tuxumidan yangi ajdarlar Vhagar hamda Meraxes dunyoga keladi. Xo'p, ajdarho qoyada 100 yildan oshiqroq yashashiga qaramasdan Targaryenlar Westerosni bosib olish haqida o'ylashmagan. Lekin nimaga Aegon Targaryenga kelib bu narsa o'zgardi? Nimaga Aegon Targaryen Westerosni bosib olishga qiziqib qoldi? Aegon muz va olov qo'shig'i deb nomlangan bashoratli tush ko'radi. Tushida u uzoq shimoldan kelayotgan dahshatli qish va butun insoniyatni yo'q qilishga qodir bo'lgan xavfni ko'radi va Targaryenlarda tush o'ngidan kelish bo'yicha ishonch borligi sababli Aegon insoniyat omon qolishi uchun Westerosni bitta Targaryen qirol yoki qirolicha qo'l ostida birlashish shart deb hisoblagan va u istilo boshlashidan avval unda Westeros o'z tarixida hali ko'rmagan, lekin eng qudratli qurol 3 ta ajdarho bor edi: Balerion, Vhagar va Meraxes. Keleli istilo davrida asosiy rol o'ynagan 3 ta personaj va qo'shimcha bitta personaj bilan ozgina tanishib olamiz. Aegon Targaryen jiddiy, deyarli kulmaydigan va juda ham xotirjam shaxs. Qora olov nomli Valeriya po'latidan foydalangan va eng katta ajdar Balerionni boshqargan. Balerion shu darajada katta bo'lganki, hattoki bitta shaharni soyasi bilan yopib qo'ya olardi. Visenya Targaryen Aegonning opasi. U qattiqqo'l va shafqatsiz jangchi ayol bo'lib, Vhagar ajdarhosida uchgan va Qora singil nomli qilichga egalik qilgan. Rhaenys Targaryen Aegonning kichik singlisi. U quvnoq, musiqani yaxshi ko'radigan va rahm-shafqatli ayol bo'lgan. U Meraxes ajdarhosida uchgan va asosan diplomatik ishlarni bajargan. Va yana bitta qo'shimcha personaj Orys Baratheon, Aegonning eng yaqin do'sti va norasmiy, ya'ni bastard ukasi. Orys Baratheon Aegonning piyoda qo'shinlariga qo'mondonlik qilgan. Xo'p, qisqacha personajlar bilan tanishib oldik. Endi istiloni boshlanish fazasi haqida gaplashsak. Targaryenlar ajdarho qoyasida davrida Westeros anchagina tartibsizliklarga kirib qolgandi. Asosiy bezori Riverrun va Temir orollar qiroli Qora Harren edi. U Riverrunda o'zini Harrenhal nomli qasrini deyarli bitirgandi. Ushbu qasr qurilishida juda ham katta toshlardan foydalanilgan bo'lib, devorlari qalinligi ham agarda qasr istilo qilinadigan bo'lsa, yetarli muddat turib bera olishi kutilardi. Shuningdek, Qora Harren yetarlicha miqdordagi oziq-ovqatni ham jamlab qo'ygan. Qora Harrenning kuchayib borishi bo'ronli yerlar qiroli, kibrli nomi bilan mashhur bo'lgan Argilak Durrandonga yoqmasdi va u Aegon Targaryenga xat yuboradiki, Qora Harrenni mag'lub etishimga yordam ber, evaziga qizimga uylanasan degan taklifni beradi. Aegon esa bu taklifni rad etib, u qizni o'zining do'sti va o'gay ukasi Orys Baratheonga berishni so'rab qayta xat jo'natadi. Qirol Argilak buni eshitib, Orysning bastardligini bilganidan keyin haqorat his qiladi va elchilarni qo'llarini kesib, qutiga solgan holda bu ukang mendan oladigan yagona qo'llardir deb jo'natib yuboradi. Shu voqeadan keyin Aegon Westerosdagi barcha qirollarga xat yuboradi. Menga tiz cho'kkanlar o'z yerlarini saqlab qoladi, qarshi chiqqanlar esa kulga aylanadi. Aegon qo'l ostida 3000 ga yaqin askar bor edi. Solishtirish uchun shimolda agar Starklar qo'shinni yig'adigan bo'lsa, bu 30 mingga yaqin kelishi mumkin edi. Boshqa qirolliklarda bundan ham ko'proq bo'lgan. Ya'ni son jihatidan Aegonning armiyasi juda ham kamchilikni tashkil qilgan. Lekin unda 3 ta ajdarho bor edi. Shundan keyin Aegon Targaryen 3000 qo'shini bilan Qorasuv daryosi qirg'og'idan tushib, hech kim yashamaydigan, asosan shu baliqchilar yashaydigan joyiga tushib, o'sha yerda Aegon Fort nomli yog'och qal'a quradi. Aynan mana shu hudud keyinchalik biz bilgan qirollik yerlariga aylanadi. Temir taxt joylashgan Qizil qal'a ham aynan Aegon Fortda kelib chiqqan. Yaqin atrofdagi kichik lordlar ajdarholarni ko'riboq taslim bo'lishadi. Birinchi jang Duskendale va Maidenpool lordlari o'rtasida bo'lib o'tadi. Boshida 3000 lik qo'shinni ko'rgan lordlar avvaliga kulgan bo'lsa, Aegonning ajdarhosini ko'rganidan keyin ular taslim bo'lishadi. Shundan keyin qo'shinlar va ajdarholar 3 xil tomonga qarab yo'nalish oladi. Aegonning o'zi Riverrunga, Qora Harren bilan uchrashishga, Visenya Vale hududiga, Orys Baratheon va Rhaenys
Targaryen bo'ronli yerlarga yo'lga chiqadi. Qora Harin ko'pchilik tomonidan nafratlanilgan, lekin o'zini o'sha kuchli qasri va yovuzligi bilan boshqalarni qo'rqitib turgan. Egon kelganda u ikkita o'g'lini qarshilik uchun jo'natadi, lekin Egon Targaryen ularni mag'lub etganidan keyin Qora Harinni yomon ko'radiganligi yig'ilib, ularning lideri Edmin Tully buni imkoniyat sifatida ko'radi va Harrenhalni himoya qilish o'rniga Egon tomonga o'tganini e'lon qiladi. Shundan keyin Qora Harren yagona o'zi qolgan va qasrga kirib eshiklarni yoptiradi va o'zicha takabburlik qiladiki, tosh yonmaydi deb hisoblaydi. Egon unda ajdaho va 8000 ga yaqin qo'shin borligini, yaxshilikcha taslim bo'lsa, u Temir orollar lordi sifatida qolishini aytadi. Lekin Harren o'z qal'asiga shu darajada ishonadiki, taslim bo'lish haqida so'rovni rad etadi. Quyosh botganidan keyin tungi qorong'ulikda Egon Balerion ajdari bilan balandlikka ko'tarilib, qal'ani tepadan olovga tutishni boshlaydi. Harren tosh yonmasligi bo'yicha haq edi, lekin ajdaho olovi shunchalik issiq ediki, toshlar erib, qal'a ulkan pechkaga aylanadi. Harren va uning butun sulolasi aynan yuqori harorat sababli tiriklayin o'lishadi. Shundan keyin Harrenhaldan faqatgina vayronalar qoladi va qo'shimchasiga Egon Targaryen Edmin Tullyni Riverrun lordi sifatida tayinlaydi. Temir orollarni esa o'z liderini tanlashga qo'yib beradi va ular Greyjoylar oilasini tanlashadi. Ayni shu paytda Oris Baratheon va Rhaenys Targaryen janubga, ya'ni bo'ronli yerlarga, Argilakka qarshi jang uchun yo'lda edi. Argilak Harrenhaldagi voqeani eshitib, qasrga yashirinmaydi, ochiq maydonda jangga kirishga qaror qiladi. Ayni jang paytida kuchli bo'ron va yomg'ir boshlanadiki, Rhaenys ajdarhoda bo'lsa ham yomg'ir to'liq manzarani chiqarishga imkon bermaydi. Ushbu jangda ajdarho aralashmagani uchun deyarli teng kuchli jang bo'lgan desak bo'ladi va aynan jang maydoni sentrida Oris Baratheon va Argilak birga yuzma-yuz kelishadi va Oris Baratheon Argilakka taslim bo'lishni aytganida Argilak so'kinib javob qaytaradi. Shundan keyin Oris Baratheon Argilakni o'ldiradi. Shu paytda ob-havo ham ochilib, Rhaenys ajdarhosi qolgan armiyani qo'rqitib tarqatib yuboradi va Oris Baratheon Argilakning qiziga uylanadi va hurmat yuzasidan ularning gerbi va shiorini o'zlashtiradi. Shu tariqa Baratheonlar xonadoni dunyoga keladi. Vale'ga Vhagar bilan yo'lga chiqqan Visenya to'g'ridan-to'g'ri Vale'ga uchib bormaydi, aksincha Targaryen kemalariga Gultown portiga borib olish uchun hamrohlik qiladi. Lekin Vale kemalari ularni kutib turgandi. Son jihatidan ko'p bo'lgan Vale'liklar Targaryen kemalarini yo'q qilishadi. Bundan jahli chiqqan Visenya Vhagar bilan butun Vale kemalarini yoqib yuboradi. Vale boshqaruvchisi Arrynlar o'zlarini tog'lar ustida joylashgan Eyria nomli qasrga joylashadi va bu yerga ajdarho kela olmaydi deb hisoblashadi. Visenya Vale'ni qon to'kmagan holda olishga qaror qiladi va Arrynlar saroyi hovlisiga Vhagar bilan uchib keladi. Arrynlarni bo'lajak qirol bo'lish kutilayotgan bolakay o'zini tizzasiga o'tirg'izgan Visenya uni onasi kelguncha kutadi. Onasi kirib kelganidan keyin bolakay so'raydiki, ajdarho bilan sayr qilib kelsam bo'ladimi deb so'raydi. Shundan keyin onasi bu voqeani ko'rganidan keyin ajdarho yetib bormaydigan joy yo'qligiga ishonadi va Vale ham Targaryenlar qo'l ostiga o'tadi. Endi Olov maydoni nomli jang haqida gaplashsak. G'arb yerlari qiroli Loren Lannister va Rich qiroli Mern birinchi birlashgan holda 55 mingga yaqin askar to'plashadi. O'sha paytlarda Egonning armiyasi 10 mingga yaqin bo'lib qolgandi va hisoblash uchun 5 karra ko'proq armiya bilan duch kelishi kerak edi. Lekin jang maydoni ancha quruq va bir necha haftadan beri yomg'ir yog'magan. Tarixda birinchi marta Egon, Visenya va Rhaenys uchala ajdarhoni bir vaqtda ishga solishadi. Boshida 10 mingga yaqin qo'shinni ko'rib kulgan ikki qirol jang boshlanganidan keyin 3 ta bahaybat ajdarhoni ko'rib qo'rquvga tushishadi. Balerion, Vhagar va Meraxes askarlarni emas, quruq o't-o'lanlarga olov puflashadiki, maydon butunlay olov bilan qoplanadi. 4 mingga yaqin askar kuchli olov natijasida vafot etgan bo'lsa, qirol Mern va uning sulolasi ham aynan mana shu jangda vafot etadi. Shundan keyin Rich hududiga Egon Targaryen borganida qasrlar jangsiz taslim bo'ladi va Tyrell oilasi Rich lordiga aylanadi. Loren Lannister esa tirik qolganidan keyin Egonni topib, taslim bo'lganini bildiradi va g'arb yerlarini saqlab qoladi. Shundan keyin Egon Targaryen Westerosdagi eng katta hudud shimolga yo'lga chiqadi. Shimol qiroli Torrens Stark ham bekor turmayotgandi. U 30 ming askar bilan Trident daryosi bo'yiga keladi. Aynan Robert Baratheon va Rhaegar Targaryen keyinchalik jang qiladigan daryo. Ajdarholari va bo'lib o'tgan voqealarni ko'rgan Torrens Stark o'z vakillarini Egon qarorgohiga jo'natadi. Qarorgohda qanaqa muzokaralar bo'lgani bo'yicha aniq yozilmagan, lekin teoriyalarga ko'ra aynan Egon Targaryen o'zini tushi haqida gapirib o'tgan. Va Torrens Stark ancha mulohazali odam bo'lgani uchun
va qish yaqinlashyapti shiori bekorga emasligini u ham juda yaxshi bilardi. Shuningdek, agar Egon bilan jang qiladigan bo'lsa, o'z odamlari o'lishini bilganidan keyin u xalqini qutqarib qolish uchun jangsiz taslim bo'ladi va ikki tomon qo'shin oldida Egonga tiz cho'kadi. Shu tariqa Starklar shimol lordi sifatida qolishadi. Shundan keyin Egon Targaryen diniy yetakchi joylashgan eski shaharga boradi va u yerda barcha 7 qirollikning qiroli sifatida toj kiydiriladi. Aynan mana shu yildan keyin Egon istilosi nomli kalendar boshlanadi va Egon istilosidan nechadir yil o'tib degan hisob-kitoblar bilan yo'lga qo'yiladi. Egon 7 qirollik qiroli deb e'lon qilingan bo'lsa ham, u hali Doran hududini egallamagan. Shundan keyin u o'zining singlisi Rhaenysni Meraxes bilan Dorn egallash uchun jo'natadi. Lekin Doranliklar ochiq maydonda jang qilmay, cho'l va g'orlarga yashirinishadi. Shundan keyin Egon o'z odamini Dorn qasrlariga qo'yib ketishi zahoti Dornliklar qasrlarini yana qaytarib olishaveradi. Shu tariqa Targaryenlar 10 yilga yaqin Doranni bo'sh qasrlarni yoqib yurishadi. Lekin 10-yilda fojia ro'y beradi. Bir qasr tepasida uchib yurgan Rhaenys va uning ajdarhosi Meraxes bahaybat Arbelatda Meraxes ko'ziga kirib ketishi natijasida shu zahoti ajdarho o'ladi. Rhaenys bo'yicha bo'lsa, Rhaenys o'lgani yoki tirik qolgani bo'yicha aniq ma'lumot keltirilmagan, lekin ayrimlar uni tirik qolgan desa, ayrimlar uni qo'lga tushgan deb aytishadi. Shundan keyin g'azabga mingan Egon va Visenya yillar davomida Doranni qonga botirishadi. Lekin oxir-oqibat Dorn shahzodasi tomonidan yuborilgan sirli xat Egonni urushni to'xtatishga va Doran bilan tinchlik shartnomasini imzolashga majbur qiladi. Endi sirli xatda nima deb yozilgani bo'yicha aniq ma'lumot yo'q, lekin Egon xatni o'qiganidan keyin u Doranni alohida qirollik bo'lib qolishiga rozi bo'ladi. Balki o'sha Rhaenys tirik qolgan va ularning asirligida bo'lgan bo'lishi ham mumkin. Shundan keyin Egon mag'lub etgan dushmanlarini 1000 ga yaqin qilichlaridan Balerion nafasi orqali eritilgan temir taxtni yasattiradi. Shunday qilib, Egon Targaryen, uni opasi Visenya Targaryen va singlisi Rhaenys Targaryen va 3 ta ajdarho bilan butun Westerosni bitta qirollik qilib birlashtirishadi.